Yurtimizda yoshlar ma'naviyatini yanada yuksaltirish va kelajagimiz egalarining bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish bo'yicha keng imkoniyatlar eshigini ochib berayotgan 5 muhim tashabbus ko'plab iste'dodlarni yuzaga chiqarishga yordam bermoqda. Qumqo'rg'on tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 82 sonli maktabda 5 tashabbus maktabda shiorida tadbir tashkil etildi. 5 muhim tashabbus yosh o'g'il-qizlarni san'atning turli sohalari, sport sohasi, kompyuter texnologiyalari va internetdan samarali foydalanish borasida hamda kitobxonlikni keng targ'ib qilish bo'yicha o'z qiziqishlarini oshirishga xizmat qilmoqda. Tashkil etilgan 5 tashabbus maktabda tadbirida tumandagi 2 sektor hududidagi maktablardan ma'naviy-ma'rifiy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosarlari, tuman xalq ta'limi bo'limi xodimlari, tuman adliya bo'limi mas'ullari va ota-onalar, o'qituvchi hamda o'quvchi yoshlar ishtirok etishdi. Hozirgi kunda maktabda 35 nafar o'qituvchi, 456 nafar o'quvchiga ta'lim tarbiya berib kelmoqda. Maktabda ta'lim olayotgan o'quvchilar orasida iste'dodli tanlovlarda yutuqlarni qo'lga kiritib kelayotgan o'quvchilarning soni ortib boryapti. Tashkil topganiga ko'p vaqt bo'lgan bo'lmasa-da, tumanda yuqori ko'rsatkichli maktablar qatoriga kirishga ulgurdi. Tadbirda o'quvchilar o'zlarining kuy-qo'shiqlari, she'rlari, sahna ko'rinishlari bilan ishtirokchilarga xush kayfiyat ulashdi. Maktabimizda Bag'ri kenglik haftaligi festival yuzasidan bir hafta mobaynida har kuni tadbirlar tashkil qilindi. Bugungi sanamizga mo'ljallangan milliy kiyimlar, milliy urf-odatlar namoyishini biz kelgan mehmonlarga ko'rsatib berdik. Qumqo'rg'on tumani bo'yicha maktablardan ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosarlari kelishdi. Hamda maktabimizda 5 tashabbus maktabda mavzusida tadbir tashkil qildik. Bu tadbirda 5 tashabbus yo'nalishining barchasi bo'yicha o'quvchilarimiz o'zlarining iqtidorlarini namoyish etishdi. Vatan deganim bu yurak deganim, yurakka vatanim kerak deganim. Aslida vatan bu tug'ilgan joyim, birinchi qadamim yetgan qo'rg'onim. 5 ta muhim tashabbus tadbirlari o'quvchilarning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish, ular o'rtasida sog'lom turmush tarzini targ'ib qilishdan iboratdir. Shuningdek, bu kabi tadbirlar ularda vatanparvarlik, insonparvarlik singari yuksak fazilatlarga ega bo'lib, kitobxonlik madaniyatini shakllantirishga yordam beradi.